Haj İslomning 5 ta farzidan biri. Bu yil 2,5 million musulmon dindagi eng muhim ziyorat uchun Makka mukarramaga kelgan. Aksariyat uchun bosh maqsad albatta hajni ado etish. There is no quarrel, no any difference. They have come on for one goal, that is Hajj. This is unity of Islam. Lekin Hajj bu nafaqat ziyorat, balki tijorat hamdir. Ayniqsa mahalliy savdogarlar uchun. Bu mavsum ularning daromadi 5 baravar oshadi. Amma fil mawasim al baqiya fa ikun fil inqifad. مع الحجاج وزي كذا فارتفع الاقتصاد عندنا استنى نشوفها كوبلاب حاجلر تسبيح يا جاي نماز مشك يا مسواك كبه ارزان راق محصولات لرن يقل لرگه ساوغ صفت سطب آلد لر شو قطار ده هدیه اوچون حقیقتا کت پول صرف لدیگن لر خم آز ایماز بالنسبة للحجاج قبلون هنا على الذهب لانه معروف الذهب العربي بشكل عام عياره ممتاز فبيحبوا ياخذوا الذهب هنا وفي ناس عندهم اعتقادات ثانيه مثلا منها البركه ومنها بروق مكه بازارlardagi bu mahsulotlarning aksarisi Xitoyda ishlab chiqilgan Ka'ba maketi azon aytib sizni uyg'otadigan soat yoki yaltiroq tasbihlar ayni paytda ko'pchilik uchun buning ahamiyati yo'q ahamiyatlisi sovg'aning Makka mukarramada haj payti sotib olinishi. Xullas, hamma xursand. Ziyoratchi ham, tijoratchi ham va hatto Xitoy ham o'zida o'tmas mahsulotlarini haj payti o'tkazib oladi.